It's been a messy and unpredictable couple of years in British politics. Oxirgi 2 yil Britaniya siyosiy hayotida betartib va bashorat qilish mumkin bo'lmagan hodisalar yuz berdi. Endi mana bu saylov. Bu 2015-yildan buyongi 3-chi saylovdir. Bularning bari Brexit tufayli. Brexit juda katta bo'linishlarni keltirib chiqardi. Bosh vazirlarni qudratdan tushirdi. Parlamentda bo'hron kelib chiqdi. Joriy bosh vazir Boris Jonsonning esa parlamentni tarqatishga tushib o'tmadi. Uning hukumati Brexit kelishuvini tasdiqdan o'tkazish uchun yetarli ovoz yig'a olmadi va partiyadan parlament a'zolarini ko'paytirish uchun erta saylovlar chaqirishga majbur qoldi. Buning uchun janob Jonson 46 millionlik saylovchilardan imkon qadar ko'proq ovoz yig'ishi lozim. Saylovchilar bosh vazirga to'g'ridan-to'g'ri ovoz berish olmaydi. Aksincha millat vakilini saylashadi, ya'ni parlamentga o'z mahalliy hududlari nomidan vakil. Britaniyada har bir mahalliy saylovda g'olib, aslida g'alaba qozonish uchun katta ko'pchilikda ovoz olish shart emas. U o'z mintaqasida ko'proq ovoz yig'sa bo'ldi, kifoya. Bu marra birinchinik deb ham ataladi. Keyin esa qaysi partiya eng ko'p millat vakiliga bo'lsa, o'sha g'olib deb e'lon qilinadi. Hukumatni yakka boshqarish uchun har qanday partiya kamida 326 ta o'rinni qo'lga kiritish kerak. Eng katta partiyaning rahbari bosh vazir bo'ladi. So'rovlar natijasiga ko'ra, bosh vazir mana bu ikki kishidan biri bo'lishi mumkin. Boris Jonson, Konservativlar partiyasi rahbari, o'tgan iyul oyida Tereza May iste'foga chiqqandan beri ushbu lavozimda. Uning saylovoldi kampaniyalaridagi va'dasi juda aniq ravshan. Britaniyani Yevropa ittifoqidan ittifoq rahbarlari bilan oktyabr oyi kelishilgan shartlar asosida olib chiqib ketish. Jeremy Corbyn, asosiy muxolif partiya Liberalistlar rahbari, u Brexit kelishuvini qayta muhokama qilish va uni yana bir bor omma e'tiboriga havola etishni istaydi. Biroq saylov kun tartibidagi asosiy masala faqat Brexit emas. Boshqa muhim masalalar jumlasiga mamlakat sog'liqni saqlash tizimini moliyalash, iqtisodiy tengsizlik va iqlim o'zgarishi ham kiradi. Xullas, partiyalar va boshqa nomzodlar kampaniyalari chog'i saylovchilarni o'zlariga og'dirish uchun turli va'dalar berishmoqda. Downing Street 10-chi uyning bo'lajak xo'jayini kim bo'lishi borasida esa aynan shular saylovchilar qaror berishadi.